Farg'ona Davlat Universitetining anjumanlar zali juda ham bayramona bezatilgan, chunki bu yerda ota-onalar forumi bo'lib o'tadi. Ushbu forumda Prezident davlat stipendiyasi, Navoiy davlat stipendiyasi hamda turli xil nomdor davlat stipendiyatlarining taqdirlash marosimi bo'lib o'tadi. Biz esa ota-onalarga yuzlanamiz. Endi esa biz ota-onalarga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Mana qizim Akram va Dilorahon Avliyaxon Muhammadiy nomida ichki stipendiyaga sazovor bo'ldi. Men bundan juda ham faxrlanaman, xursandman. Mana shu qizimni yutuqlaridan Xudoga shukr. Shunchalik yuzimga yorug' qilib. Qizim mana shunday yutuqlarga erishgandan juda ham faxrlanaman. Rahmat. Tabriklaymiz. Qizingiz stipendiya sovrindori bo'lganini eshitganingizdan keyin qanaqa taassurotlarni kechirdingiz? Tasavvur qilolmayman, yetarli nima qilolmayman. Xudoga Allohga shukr qilaman xolos. Allohdan so'raganman shunday bo'lishini, Alloh meni yetkazdi. Juda xursand bo'ldim. Tasavvur qilolmayman. Hammaning kayfiyati juda ham a'lo, forum esa bir necha daqiqalardan so'ng boshlanadi.